Ahvol qoniqarli emas. Kim javob beradi bunga? Odam balki non yemas, lekin til kerak unga. Qani til? Ah! Til qani? Ya, виноват bittamanmi? Виноват? Aybdorsan, ha? Miyangni ahvoliga sani o'z tilingni aynitgan. Hozir hamma unutgan eskicha gapirishni. O'z tilingda so'zlashish eskicha gapirishmi? O'z senday badburutni. O'zi nima problema? Muammo demoqchisan-da. Какая разница bunda? Muammoying ana shunda. Farqi judayam katta. Toza gapir, albatta. Tilni o'lasi qilding, betafakkur ablahlar. Mani aloqam yo'q вообще. Umuman aloqang yo'q, a? Tilga отношение m yaxshi. Bularni dimog'i chog'da. Til o'lib ketmaydimi? Nomard, ertan qusuring avlodga yuqmaydimi? Bu masala keksa, yosh, hammamizga daxldor. Ona tili oldida har insonni burchi bor.